Dasturimizda tibbiyot mavzusidagi yana bir lavha. Qashqadaryo viloyat prokuraturasi tashabbusi bilan Yakkabog' tumanining 2-sektor hududida joylashgan mahallalarda xotin-qizlar uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil qilindi. Yakkabog' tumani 2-sektor hududida 16 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud va sektor bo'yicha ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlar 1258 nafarni tashkil etadi. Tumandagi Uchtepa mahallasida o'tkazilgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik esa Qatag'on, Istiqlol, Shodlik va Uchtepa mahallalarida yashovchi opa-singillarimiz uchun ayni muddao bo'ldi. Ayniqsa ana shu mahallalarda istiqomat qilayotgan ayollar daftariga kiritilgan 300 nafardan ortiq ayollar bu qulaylikdan mamnun bo'lishdi. Qarshiga borib ko'rinishga imkoniyatim yo'q edi. Mahalladan shu yerga doktorlar kelishdi dedi. Men shu yerga keldim. Hozir ko'rdi doktorlar. Ko'proq meni qo'llarim, oyoqlarim bugunlar faoliyat yuritdi, shomillashib, doktorlar ko'rib maslahat berishdi. Men shu yashash manzilimizga yaqin joylarda men shunday tibbiy ko'riklar o'tkazilayotganini, men shu aholi ayollar uchun juda ham yaxshi. Shuningdek, tushkunlikka tushgan, qandaydir muammodan qiynalgan ayollar uchun psixologlar jalb qilingan holda psixologik ko'mak ko'rsatildi. Ko'rik davomida 22 nafar xotin-qizlarga huquqiy yordamlar berildi. Viloyat prokuraturasining tashabbusi bilan joylarda tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun tamoyil asosida tadbirlar tashkil qilib kelinmoqda. Bu tadbirlarga asosiy e'tibor olis hududlarda yashovchi xotin-qizlarni tibbiy ko'riklardan o'tkazishga qaratilmoqda. Uchtepa mahallasida tuman prokuror sektorida yashovchi mahallalardagi yashovchi xotin-qizlar asosan bu tibbiy ko'riklarga jalb qilindi. Qarshi shahridan keltirilgan mobil oftalmologik klinikada ko'rish bilan bog'liq muammosi bor fuqarolar tajribali shifokorlarning ko'riklaridan o'tgan bo'lsa, EKG, UZI kabi zaruriy tibbiy jihozlarning keltirilgani, mahoratli mutaxassislarning jalb qilingani hudud aholisi uchun yanada qulaylik yaratdi. Ultratovush tekshiruv apparatlarini olib keldik, keyin EKG tekshiruv apparatlarini olib keldik. Mobil oftalmologik avtobus keldi viloyatdan va tekshiruvlar o'tkazildi. Qabul davomida 5 ta shifoxonaga yotqizildi bemorimiz. Qolganlarida uyga tavsiyalar berilib. Bundan tashqari, tibbiy ko'rikka kelish imkoniyati bo'lmagan nuroniylar, nogironligi bo'lgan fuqarolarning uyiga borib, ularning holidan xabar olindi. Albatta, bu kabi ezgu ishlar bugun yurtimizda xotin-qizlarga bo'lgan e'tiborning, g'amxo'rlikning yorqin ko'rinishidir.